Запись. Контекст менюдан копировать URL картинки бөлүмүнө талдыйбыз мына копировать URL. Яни URL бу нема? Uniform Research Locator сөздөрүнө ссылкасы, адреси. Bunu bastım. Bunu bastım. Ve künüzge kaytamız. Künüzde bana SRC dediğin bana image ne yana da SRC dediğin yazı turuptu. Ondan kegen koşturmak için de kanakadır yazı. Ben bunu bir merte mes, iki merte üstünden basamak. Şu an çan çap düğmeçesi bulam. Kegen tozalap taşıyman. Esasini içi top toza bo'ldi. Keyin boyagi copyright qilingan narsani Ctrl V orqali vstavit qilamiz. O'sha rasmni URL adresi joylandi. Hozircha samolyot turibdi. Chunki biz hali bu amalni tasdiqlash uchun ishlaman, nima deysiz? Alo. Apa, az da kalam çıktık mı? Diye enter'ını bastım. Havala joylandı. Resim özgürdü. Lekin savun tuğuladı. Bu işimiz bilen künüzge kana kadar zararımız yetti mi? Yok. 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 Kıçkanaka zarar etken yok. Bu kıçkanaka hakerlikmez, buzgunçilikmez. Fakat künüz... Fakat özümüz ve browserimizde özgürlüğü olasın. Ha, künüz faillerini bizdeki nuskası özgürdü fakat. Serverdeki su turuptu. İş neresi bulgen yok. Kegin, ben bana resimini özgürtirdim. Şimdi resimini yanındaki yazını özgürtiremiz. Bu yazmayan bana şu tool yordamda, yani üskün yordamda topaman. Bana toptum. Demek bu span teki yorulgen eken, onu içine açaman. İki merte bassam açıladı. Ve buyur o zaman. Messi Barsa'da kaladigan buldu. Barsa'da kırılça yazış kıyın rock. Hala deyken oldu. Ya sen izlemek çözü vereyim. Şimdi site kırılçadayken enter. Şuna kadar görünüşte bu matını niye uzayıştırışımız mümkün bala? Çündük. Resimini uzayıştırdık. Yani fail yolunu uzayıştırsa bala da kendimek. Yozuvni o'zgartirsa bo'ladi. A buni ko'rinishini, ranglarni qanday o'zgartiramiz? Uni ham iloji bor. Aynan mana shu qora pastda ochilib turgan narsa dasturchilar ishlatadigan tool hisoblanadi. Uskuna hisoblanadi, ya'ni bu dev tools deyiladi. Dasturchi uskunalari. Hozir men body degan tegni topaman, mana bodyni topdim. Tepede yakışılıp etibar kılığımız kök tüske kirdi. Sakifa fonu. Şimdi bu taraf götürmemiz bana element style dediğin kısmı var. Bana bu kısmı. Element style bölümüge ötüp. CSS'de. Bu CSS sopra şimdi stil yazalımız. Korunuşunu. Styles bölümüge ötüp. Bana yazalımız. Zor için pek boy. Kırıcıda kapı etti. Background desem özü patskasya çıkaradı. Ben background color diyeyim. İhtiyari renk yazışımız mümkün. Misal için orange, yani apelsin renk. Orange, red. Durup. Özgertiş kesişimiz mümkün. Şuna kalıp kimler chatta yazdı? Chatta ne için? Chat.
chatda yozmaydir ular. Yo, menda nimagadir Zoom chatni ochmayapti. Tushunmadim. Ha, bu yoqda ekan. Salom. Salom, yaxshimisiz? Shunaqa qilib, uni stilini o'zgartirishimiz mumkin ekan, demak, HTML kodini o'zgartirishimiz mumkin ekan, rasmlarni o'zgartirishimiz. Shuningdek, o'zi kunuzni bu joyini qayerdan oldingiz? Qaysi joyini? Ha, rangini o'zgartirganimni-mi? Yo'q. Mana uchilib boshidan tushmadilar. Ha, mana F12 tugmasini bosdik. Mana shu Главный кунуз деп жаздым, болду. А, Алгабек дастурду өрөйүн, бу видео жазып алынады, калганлар, кеч калганлар видеодон көрүп алыраат. Комментарийде жоопторду мен берип турамын. А, болду. Хош. Энди. А, демек, HTML CSS-ни өзгөртүрдүк, энди JavaScript haqida ko'rib ketamiz. JavaScript bu ham kursimizda o'tiladigan texnologiya. Hozir men F12 ni bosaman. Nima ishlaydi? Hozir. Rasmotor kod brauzerda sal ishga chiqdi. Hozir kimdir yozdi. Demak, elements bo'limi bu domni ko'rsatadi, mana shu HTML kodlarni ko'rsatadi. Konsolga o'tamiz. Bu konsolimiz bu JavaScript qismi. Browser'ni shunaqa tuli. Endi men konsolda kunuzda demak xatolik beryapti. Demak dasturchilar qanaqadir xatolikka yo'l qo'yishgan ekan. Tozalab tashlayman. Mana bu tugmani bosaman. Mana tozalab tashlaydi. Konsol top-toza bo'ladi. Endi konsolga yozamiz. Misol uchun const links, ya'ni havolalar teng document query selector all ichkariga o'sha tag nomini yozamiz. A tag deb yozdim. Keyin enter ni bosaman mana. Enter. Links degan menda o'zgaruvchi paydo bo'ldi. Endi men links deyman. .for each har biriga men item deb murojaat qilaman. Enter ni bosib qo'ysam, kod ishlab ketib qoladi, shuning uchun shift enter ni bosaman. Shift enter ni bossam, bu pastga tushiradi. Endi yozamiz. Item nuqta href teng kunuzdagi mana bu misol uchun O'zbekiston yoki jahon deydigan linkni bossam, u kunuzdan chiqib ketmaydi, shunga doir yangilik chiqadi. Aman bularni bossa, boshqa saytga o'tib ketadigan qilaman. Misol uchun https://, daryo.uz, buni konkurenti daryo.uz. Daryo.uz emas, daryo.uz. Hozir xatolik yo'q. Enter ni bosamiz. Endi men elements bo'limiga o'tib, linkni href ni tekshirib ko'raman. Ishlayaptimi yo'qmi? Mana ishlayapti ekan. A tagi href daryo.uz. Hozir men buni bossam, O'zbekiston haqida yangilik emas, daryo.uz'ga qarab ketib qoladi. Bosib ko'ramiz. Jahonni bosib ko'radigan bo'lsak, daryo.uz'ga o'tib ketib qoladi. Shunaqa ko'rinishda DevTools'da biz ishlarni qilsak bo'ladi. Lekin asosiy maqsad DevTools'dan foydalanishda asosiy maqsad Word'ga qilish. Nima qayerda turibdi, qanchalik padding yoki margin bo'lsa, u to'g'ri bo'ladi, chiroyli bo'ladi, shuni redaktorga o'tmasdan turib, kod yozadigan dasturga o'tmasdan turib, shu joyini o'zida tekshirib ketib, to'g'ri ishlashini tekshirib ko'rsa bo'ladi. DevTools bilan tanishdik, saytlarni ishlashi bilan tanishdik. Endi o'zimiz ham bitta kichkina sayt qilamiz.
shu sahifaga o'xshash. Endi bunga o'xshash bo'lmasa, soddaroq bo'ladi boshlanishiga. Sodda narsalardan boshlaymiz. Chunki hamma ham xabardor bo'lmaydi. Xo'p. Hozir men bloknotni ochaman. Bloknot hammada bo'lishi kerak. Bloknotni ochamiz. Menda panel zadashda turibdi. Sizlarda agar pastda yoki rabochiy stolda bo'lmasa, qidiruv mana bu lupani bosib notepad deb yozsa chiqadi mana. Notepad. Yoki bloknot. Yoki notepad. Açıldı mı Hamad'a? Ya bize telefondan mı? Paralel becerip gitse yakışı buladı zaten. Ha, kısa yakışı buladı. Lekin al. Kontör yolçmayan. Shoshmay turing, bo'lmasa ikkinchi kompyuter olaylik. Taqdir rostanam. Hozir dars o'tamiz, nima deydi? Faqat tanishuv yoki nima o'tilish haqida emas, dars bo'ladi birinchi. Shuning uchun parallel bajarib ketilsa yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Davom qilamiz. Demek, bloknot açıldı. Ben bloknotga ihtiyari metni yazamam. Salon web dasturlash. Web dasturlash. Alamati baland ihtiyari metni. Soha hisoblanadi shu bilan birga murakkab va qiziqarli yozdim ixtiyoriy matn hech qanday tek qo'yilmadimi? Yo, hozircha tekka tegmay turamiz. Shunchaki matn yozdim. Tushunarli. Endi saqlash uchun fayl bo'limidan сохранить как. Yo'q, сохранить как, keyin сохранить bo'ladi. Сохранить как'ni tanlaymiz. Birinchi marta saqlashda сохранить как bo'ladi. Keyingilarda уже сохранить. Сохранить как. Keyin men рабочий столni tanlayman. Rabochiy stol. Keyin imya fayla, ya'ni fayl nomi deydigan bo'limimiz bor. Men kattalashtiraman hoziroq. Mana imya fayla. Fayl nomini nima deb qo'yamiz? Fayl nomi odatda indeks bo'ladi. HTML fayl asosiy fayl bu indeks bo'ladi. index.html yaxshilab e'tibor qiladigan joyi mana shu kengaytmasi, ya'ni расширение nuqtadan keyingisi. index.html deb yozib, сохранить'ni bosamiz. Bu рабочий столga сохранить bo'ldi. Mana index.html. Hozir ko'rinadigan joyga qo'yaman. Piktogrammasi ham o'zgardi. Browser ko'rdi buni uchun. Chunki kengaytmas eshitdingmi? Endi buni ustidan 2 marta bosamiz. Browserda bizga yozgan matn ochiladi. Hozir anaqada bularni ekranda qanaqa yaxlik hosil qildingiz? Yaxlik?
Bu mu? Yok, ana kargi. Glavni ekranga yalqi chiqardiz-ku. Blacknote aytishyapti shekilli. Ha, buni mi? Yo, mana shu narsa. Ha, bu panel zarar. Safran qildi-da. Hozir men notepad deb yozaman. Ha, men buni oldim bu yoqdan olib tashay. Открепить от панели задач. Ага Windows 7-да болса, стандартный дептен чыкады. Блокнот. Notepad деп жазам, мана кийин чыкты. Үстүдөн басып, шуканчанын оң түгмөчөсүн мана закрепить на начальном экране бу пусктагысы, закрепить на панели задач десем, бу панель задачка түшөт мен. Endi xo'sh, buni men bloknotni ochib olaman. Clips bo'lmish u bloknot. Mana ko'rdik. Biz yozgan matn brauzerda ochildi. Endi tushunmadingiz? Qaytarib ko'rsatib yuboring. Ha, qaytarib ko'rsatdingizmi? Ha, bo'ldi. Bloknotni ochdim. Bloknotni ochdim. Keyin unga qandaydir matn yozdim. Aha. Matn ixtiyoriy. Keyin fayl bo'limidan saqlanish kak bo'limini tanladim. Chiqqan oynadan men email fayla degan bo'limga email fayla deydigan bo'limga men index.html deb yozdim. Asosiy e'tibor qilinadigan joy mana bu, hozircha. Biz nuqtadan keyinga hozircha e'tibor qilib turamiz, u yog'ini keyin ko'ramiz. Fayl nomi. Keyin saqlanishni bosdim. Bo'ldi. U rabochiy stolda mana bunaqa ko'rinishda ochildi mana. Browser piktogrammasi ko'rinishda. Endi men bloknotga o'taman, o'zgarish qilaman. Qiziqarli. Demanda pastdan dasturlash 2 sohaga bo'linadi. Bo'linadi. Deb yozib saqlanit qilaman, Ctrl S yordamida. Saqlanit qildim. Браузерге өтіп, мына бұл обновить эту страницу дейдіген мына түгмеше бар, шуңге басамын бір мәрте. Яки F5 түгмесін басамын. Қана қыс сақрайынды келдіңіз мен? Я уже ұша сақрайынды өзгертіре болар. Қан сақрайынды қақта? Сақрайынды қақ болынгеннен кейін, Ctrl S-ні бастым, кейін өзгеріш сақланады. Ctrl S. Saqlanit bo'lmagan bo'lsa, indeksdan oldin tepada yulduzcha turadi. Saqlanit qilinmagan bo'lsa. Fan nomi. Keyin mana ko'rdik, brauzerda o'sha o'zgarish chiqarildi. Ko'rsatildi mana veb dasturlash 2 sohaga bo'linadi degan yozuvdan chiqdi. Endi. Demak, xulosa qilish mumkinki, veb-saytni yaratish uchun, ya'ni veb-saytni front qismini yaratish uchun hech qanaqa qo'shimcha murakkab dasturlar shart emas. Ya'ni bloknot, notepad, notepad++ shunga o'xshash oddiy tekstli redaktorlardan foydalansak bo'ladi. Bu yordamida HTML kodni yozsak ham bo'ladi, CSS-ni, JavaScript-ni ham yozsak bo'ladi. Faqat bu narsaga vaqt ko'p ketib qoladi. Takrorlanadigan narsalar ko'p. Masalan, uchun HTML sahifani shabloni hamisha bir xil bo'ladi. Uni hamisha qo'lda yozish
dasturchidan ortiqcha vaqt talab qiladi. Dasturchida vaqt kam bo'ladi. Shuning uchun qulay dasturlash muhitidan foydalangani ma'qul dasturchi. Dastur yozadigan narsalar ikkiga bo'linadi. Bular ID bor. ID degani bu integrated development environment, ya'ni rivojlantirilgan, o'zining ichida hamma narsasi bor. Ikkinchisi bu text editor oddiy. Biz dars boshiga 4-ta 5-ta darsda text editordan foydalanamiz. Ya'ni qanaqa text editor? Bu Sublime. Sublime'ni ustanovka qilamiz, install qilamiz, shu jarayonni ko'rib ketamiz. Agar kimda ustanovka qilinmagan bo'lsa, parallel bajarib ketishi mumkin. Ustanovka qilingan bo'lsa, bu shart emas. Yangi tab ochdim. Keyin men yozaman. Sublime text o'zini official sayti sublimetext.com. Enter'ni basamiz. Xo'sh. Tarjima shart emas. Sublime text mana. Download for Windows. Men mana shuni bosaman. Keyin download bo'lishni boshlaydi. 10 MB'lik fayl ekan. Hozir tak. İnternet yaxshi. Nomini qaytarib yuboring, anu nimani? Internetdan skachat qilayotganingizda. Ha. Sublimetext.com ga kirdim. Sublimetext.com. Mana ko'rinyaptimi? Mana. Sublimetext. Siz bu yog'ini HTTPS bilan 3 W'ni yozishingiz shart emas. Sublimetext.com deb yozsangiz bo'ladi. Download for Windows. Ha, download for Windows, ha. Aha, 98 MB zagruzka bo'lyapti. Ha, Windows yetdimi sizda? Aha. Nechchi bo'lish kerak? Yo'q, uni farqi yo'q. Farqi yo'q. Menda 10 MB'lik, chunki Windows 10 uchun 10 MB'lik ekan, demak Windows 7 uchun boshqacharoq. Nima bo'ldi? Download bo'ldim. Uzi bo'lib qoldi. 6.3 MB. Download qilib bo'lingandan keyin men ustidan bir marta bosaman. Keyin ustanovka razreshit etamu prilozheniye vnosit da dani bosamiz. Ekran ko'rindimi? Ko'rindi, ko'rindi. Qayerga o'rnatilish kerakligini so'radi. Next ni bosamiz. Next. C da program files sublime text 3. Next. Keyin bu joyga ptichka qo'yish, qo'ymaslik u ixtiyoriy. Bu nima degani? U nimani qo'shamiz deyapti? Context menyuni qo'shamiz deyaptimi? Ha, mana masalan, men buni bosib turib context menyuni qo'shsam, mana shu joyda u chiqadi. Ha. Context menyuni sublime chiqadimi yo'qmi, shuni hal qiladi. Men ptichka qo'yib ketamiz.
Installni bosaman keyin. Next keyin install. Finish. O tez bo'ladi. Mana uje tugadi. Finish. Tugadi uje. Endi install qilingandan keyin uni qayerdan topamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Pushni bosamiz. Eng tepada turgan bo'ladi. Agar u Windows 10 da bo'lsa, bo'lmasa qidiruvdan Sublime deb yozishimiz mumkin. Bu endi ko'p ishlatiladigan narsa, buni pastga panel zadachaga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. Task bar. Mana bu joyga. Mana pastda turibdi. Men tortib olib kelib qo'yib qo'ydim. Ko'rdik. Ana endi buni ochamiz. Voy, menda hozir ustunovka qilingan ekan. Shuni qoldiqlar qolib ketibdi hozir. Bir daqiqa men tozalab olaman. Roaming Sublime Text 3 Shift Delete da. Mana endi top toza holatga keldi. Sizlarda mana shunaqa ko'rinishda turgan bo'lishi kerak, agar endi o'rnatilgan bo'lsa. Tozalashni o'rgatib olasizmi? Tozalashnimi? Ha. Ha, 0 ga qaytarish. Preferences ga kiramiz. Preferences dan Browse Packages. Eng birinchi turgan, uni bosamiz. Keyin mana qayerda turgan ko'rsatiladi. Roaming bo'limigacha chiqamiz. Roamingni bosaman men. Bosdim. Keyin mana Sublime Text 3. Mana shu qilayotgan ish bajarayotgan oyningizni kattalashtiraylik. Yo'q, yana yonda yana bir rasm chiqib qoldi-da. Sizga bog'liqmi o'sha narsa? Qaysi rasm? Yo, o'sha sizni nimangiz chiqdi-da, siz rasmingiz chiqdi-da. iCode information. Yo, men o'zim chiqarib qo'ydim uni. Ha. Kimdir ekranni nima deydi, ana videoni qo'shib qo'ygan kimdir. Shu uchun. Video qo'shilsa shunaqa bo'ladi. Bajarayotgan ishlaringiz katta bo'lib ko'rinmayapti-da, shuning uchun aytdim. Ha. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Endi xo'sh, nima qilamiz? Biz D-diskga kiramiz. D-disk. D-diskda papka yarataman. Sizlar ham o'zlaringizga papka yaratasizlar, yangi papka. C3. C3. Demak, group. C3. Nomi farqi yo'q. Yo, nomini farqi yo'q. Ha, xo'p. Frontend dars deysizlarmi, nima deysizlar, u o'zlaringizga bog'liq. Keyin ichiga kiramiz. HTML class deb qo'ydim. Ha. Nomi ichiga kirdik, xo'p. Ichiga kirdik. Men yana yangi papka ochaman. Aha, navoy papka. Yangi papkaning nomini birinchi dars deb qo'yamiz. Enter. Yangi papka ochildi. Ichi pustoy, top toza narsa turibdi. Endi bu papkani ustidan shkoncha bilan tutib drag and drop qilamiz. Ya'ni nima deysiz? Dasturlash muhitiga olib boraylikmi deyman? Ha, shu Sublime'ga ustiga olib kelib tashlaymiz. Tashladik. Mana chap tarafda uje ochildi. Endi buni ichida biz yangi fayl yaratamiz, mana new file. New file. Untitled bo'lib ochiladi, men kattalashtiraman hozirroq. Untitled.
Açıldı şuna kayın. Ha, endi bunu saqlash kerak. Hozir bunda na nomi bor, na rasshireniyasi bor, kengaytmasi bor. Bizlar saqlaymiz. Ctrl S tugmasini bosamiz. Kopya masa Ctrl S saqlantaga. Ha, Ctrl A, C emas, S, Ctrl S. Xo'p. Keyin imya fayla degan joyiga xuddi ushlab turib. Boyagidagi kabi index kursorni olib qo'yamiz. index.html deb yozamiz. .html, html. Enterni bosamiz. Bo'ldi, bo'ldi, saqlanib bo'ldi. Saqlanib qildik. Saqlanib bo'lindi. Lekin hozir ko'p ish qilib qo'ydik. Bu ham ko'p. Uni ham osonlashtirishimiz mumkin. Buning uchun biza paketlarni o'rnatib olishimiz kerak. Ya'ni sal yana ishni tezlashtiradigan, qulaylashtiradigan paketlarni o'rnatib olamiz. Buni qanday qilamiz? Tools bo'limini tanlayman. Tools. Toolsda command palette. Bastik. Basamiz. Keyin eng birinchi biza paket o'rnatuvchisini o'zini o'rnatishimiz kerak. Biz hozir paket o'rnatishimiz kerak, lekin hali uni olib keladigan odamimiz yo'q. Uni o'rnatamiz. Install. Mana o'zi chiqdi. Package control. Package control. Shoncha bilan bir marta bosaman. Endi sal vaqt oladi. Keyin yozuv chiqaradi agar o'rnatilsa. O'rnatildi. Package control was installed deyapti. O'rnatildi degani mana shu. Ha, mana. Package control was successfully installed. Muvaffaqiyatli o'rnatildi. Ha, mana ham shundan chiqdi. Ha, demak bo'ldi, internet yaxshi. OK'ni bosamiz. Bo'ldi, endi paket o'rnatadigan odam bor. Endi hozir mana ko'rdik, kontekst menyumizda bor yo'qi 6 ta opsiya bor ekan. Uni ko'paytirishimiz kerak. Bizaga bu yetmaydi. Tools bo'limidan yana o'sha command palette. Endi bu joyga install package control deb yozamiz yana install package deb yozamiz. Xo'sh. Keyin mana bu ko'rinishda oyna ochiladi. Sizlarda ham ochildimi? Ochildi, ochildi. Endi bu joyiga yozamiz sidebar. Sidebar. Enhancements. Enhance. Enhancements. Tusidan bosamiz. Mana bu joyda proses ketayotganini ko'rsatadi. Mana installed bo'ldi, o'rnatildi. Ha, bunimiz bo'ldi. Endi tekshirib ko'ramiz, nima farqi bor. Kontekst menyuni ko'radigan bo'lsak, uzi seziladi farqi. Uzaydi. Ha, ko'payib ketadi opsiyasi. Keyin bunimiz o'rnatildi. Yana bitta tool o'rnatamiz. Tools bo'limiga kirib, command palette ni tanlaymiz. Install package control. Endi bu joyga yozaman. Auto file name. Auto file name. Yozdik. Birinchi chiqqani mana auto file name ustidan bir marta bosamiz. Ha, bo'ldi, mana installed dedi. Pastda yozadi mana bu joyda. O'rnatildi. Endi buni samarasini ko'ramiz. Men hozir index.html ni o'chiraman. Delete. Yes, delete the selected items. Yes, ana ketdi, o'chdi. Yangi fayl yaratmoqchi bo'lsam, new file deyman. Keyin mana
Bu Windows'ning o'zining oynasi ochilmaydi endi. Sublime'ning o'zida qilinadi. Fayl nomi. Fayl nomi. Ha, fayl nomi deydigan joyga yozamiz. Index. HTML. Kimdir chatda yozdi hozir. Chatda bizda chiqmadi. İnternet yaxshi. İnternet yaxshi bo'lsa kerak-da. Nimasi chiqmadi hozir? Azizbek Bobojonov. File name degan joyi. Ha, bu bunaqa. Pastda. Ha, bu chiqmadimi? İkinci nima install qildingiz? Men hozir qaytadan ko'rsataman. Index ishlayapti. Xo'p, tools bo'limiga kirdik birinchi. Command palini tanladik. Keyin install package control'ni o'rnatib oldim. Install deb yozsa bo'ldi, o'zi chiqaradi package control. O'rnatiladi. O'rnatilgandan keyin mana install package'ni yana bir marta tanlaymiz. Keyin yana paket o'rnatmoqchi bo'lsam. Keyin paketlar ro'yxati chiqadi. Men paketlar ro'yxatidan qidiraman sidebar uchun keragini. Chap tarafdagi narsa sidebar deyiladi. Sidebar enhancements deydigan narsa mana. Enhance amanda chiqarmadi. Sababi o'rnatilgan o'sha. Enhancement deganmi? Ha, mana. Enhancement. Ha, ha. Bosayım? Ha, shuni bosasiz. Keyin pastda ko'rinadi. Install degan yozuv chiqadi, yo'qolib ketadi keyin. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. O'xshadim? Ha. Mana index HTML yaratildi. Chatda yana kimdir yozdi. Bo'ldi, rahmat. Endi xo'sh, index HTML yaratildi. Desktop'a papka açıldı. Kichkina bitta sayt qilamiz endi. Ana yo zaman. Sal kichiklar kichiklashtiramiz. Hafta kun uzga mos, hafta uz deymiz. Hafta uz yangiliklari. Hafta uz yangiliklari. Yana kichiklashtirsam. Hozir hafta o'zagiliklari haftaning qaynoq yangiliklari yozildi. Bu sayt haqida tavsif bo'ldi. Endi saytning bo'limlari. Bosh sahifa. Reklama. Keyin xorij. Keyin sport. Keyin kino. Keyin ma'naviyat. Sahifadan keyin turgan chiziqcha modulni qaytdan qo'yib ketyapsiz? Ha, o'ng tarafda backspace tagida bor. Ha, shift bilan bosasiz. Shuni shift bilan birga bosasiz. Bosh sahifa reklama. Enter tepasida sport forest. Keyin pastda yozamiz. Xabar 1. Bir nimalar sodir bo'ldi.
Mana. Pastdan xabar 2 yozamiz. Xabar 2. Sodir bo'lsa endi nima bo'ladi? Ana shunaqa ko'rinishda matn yozdim. Endi buni saqlash kerak. Saqlanmagan narsa sublime'da mana bunday ko'rinishda turadi mana. Yaxshilab e'tibor qilamiz mana dumaloqcha. Saqlanmaganligini bildiradi agar shu narsa dumaloq turgan bo'lsa, aylana turgan bo'lsa. Hozir mana bir, birdan birdan keyin o'rtada bo'sh qolyapti ikkida. Keyin 3 boshlanyapti, 4 da ham bo'sh qolyapti. Shuna bo'lsin bizda ham ketma-ketlik. Ha, ha, shunaqa bo'lsin. Endi ha, ha, shunday bo'lish kerak. Saqlaymiz, demak, Ctrl S ni bosaman. Ana, endi bu narsa X bo'ldi, krestik bo'ldi. Endi men buni brauzerda ochishni ochishim kerak. Buning uchun nima qilaman? Buning uchun tushunchani o'ng tugmachasini bosamiz, kontekst menyu ochiladi. Kontekst menyuda Open in browser bor mana. Open in browser. Shuni bosamiz, shuni tanlaymiz. Open in browser. Browserda mana bizga yozgan HTML kod ko'rindi, ochildi. Masshtabi 104 degan mana. Bizdan chiqadimi bu? Chiqadi, chiqadi. Yo, buning uchun qanaqa chiqdimanda? Nima deysiz? Ovoz aralashib ketdi hozir. Yo, hozir Chrome'dan poisk kelishimiz uchun bu narsa chiqish uchun nima qilishimiz kerak? Ha, Chrome'da chiqish uchunmi? Ha. Ctrl S ni bosamiz, dumaloqcha crease ga aylanadi, X ga aylanadi. Keyin sichqonchani o'ng tugmachasini bosib, mana open in browser. Browserda ochish. Yo, yo. Tushunmadingiz, boshqa odam masalan, siz emas, boshqa odam mashinada bizga yozgan narsamizdan ko'rish uchun. Ha, boshqa odam bizga yozgan narsani ko'rish uchun saytni deploy qilish. Bizlar ham tayyormiz. Onlaynga qo'yishni aytayapsizmi? Ha. Saytni serverga deploy qilish kerak uning uchun. Ya'ni pul to'lab nimalar qilish kerak? Pul to'lash ham mumkin, tekin hostinglar ham bor. Ya, keyinchalik kelamiz. Ovozingiz sal yomonroq keldi. Menimcha keyingi darslar o'tsa kerak-ku u narsalar. Ha, u oxirida bo'ladi. Oxirida. 4 oylikni oxirida bo'ladi. Deploy qilish. Hozir siz nima HTML kodidan foydalanmayapsiz? HTML kodigacha o'tamiz hozir shu narsalarni. Shu nimaligini ko'ramiz hozir. Mana bizlar nima qildik? Matn yozdik. Probellari bor, keyin mana bu joyda enter bor. Lekin browser hammasini bitta qatorda tekis chiqarib qo'ydi. Oddiy matn ko'rinishida mana. Bu browser shunaqa narsaki, ortiqcha probelni hisobga olmaydi va enterlarni hisobga olmaydi. Probelni faqat bittasini bor deb hisoblaydi. Shu uchun ham hamma narsa bitta qatorda bo'lib qoladi. Bizlar bunaqa ko'rinishda kod yozishimiz xato hisoblanadi. Har bir yozilgan matn bo'ladimi yoki boshqa narsa bo'ladimi, u o'zini qonun qoidasi sintaksiga mos holatda yozilishi kerak. HTMLda bu narsa tag yordamida qilinadi. HTML tag. Demak, tag qanday narsa? Birinchi, demak, biz tag nomini yozamiz, tag name deb yozaman. Tag nomi. Keyin
Uni yopuvchisi bo'ladi mana. Tegni ochuvchisi bo'ladi ekan. Ochuvchi teg va yopuvchi teg. Ochuvchi va yopuvchi teglarni bir-biridan farqi mana slash. Teg nomi yoziladi va uni ichiga content deb yozamiz. Mana shu narsa tag hisoblanadi. Katta kichik belgilarning orasiga yoziladi ochuvchisi, yopuvchisida katta kichik belgisi va slash bo'ladi. Endi ochuvchi va yopuvchisi bo'lgan taglar bular juft taglar deyiladi. Juft taglar. Agar faqat ochuvchi tag bo'lsa, faqat mana tag name deb yozaman hozir. Tag name deb yozaman. Agar faqat ochuvchi tag bo'ladigan bo'lsa va yopuvchisi bo'lmasa, bu juft emas tag deyiladi. Juft emas tag. Farqi nimada? Farqi mana masalan rasm joylamoqchisiz. Rasmda faqat uni rasmga yo'l ko'rsatsa bo'ldi. Rasmni ichiga hech narsa yozib bo'lmaydi. Ichiga narsa yoziladiganlar bo'lsa, bu juft bo'lishi shart. Chunki u qayerda boshlanib, qayerda tugashini bilishi kerak browser. Misol uchun matn. Ya, misol uchun matn. Matnning boshi bor, oxiri yo'q. Ha, boshi ham oxiri ham bor, oxiri ham bor. Shuning uchun unda ochuvchisi ham bo'lishi kerak, yopuvchisi ham, lekin rasmga masalan yozamiz. Image deb yozamiz mana. Faqat bunga rasmni yo'li ko'rsatsa bo'ldi, qayerda turgani. Bunga yopuvchi tek kerak emas. Yoki input deydigan narsa bor, formalarda o'tamiz bu narsani. Unga ham yopuvchi tek kerak emas. Shunaqa. Demak, tag name bu juft taglar ekan bo'ladi ekan, ochuvchi yopuvchisi bo'lsa, agar faqat ochuvchi tagdan iborat bo'lsa, bu juft emas tag deyiladi. Kimdirlar aytadi top tag deydi. Kimga qanday? O'ziga bog'liq qanday atashi? Endi biz mana bu yozgan narsamizni hozir bu matn. Matn uchun tag bor. Bu p tagi mana. Mana p deb yozdim. Sublime ning qulay tarafi men ochib yopib o'tirmayman. P deb turib tabulyatsiya tugmasini bosaman. Tab. Bitta tab bosamiz. O'zi ham ochadi, ham yopadi. Endi yozilgan matn. Savol bor edi. Ha, eshitamiz. Bu p ni oldin qo'yib olaylikmi katta kichik dechiga, keyin tabni bosaylikmi? Yo'q, yo'q. P harfini o'zini yozasiz, kichkina harfni mana. P ni yozib, tabni bossam, sizda bo'ldi endi. O'xshadi. Endi matn bo'lagini buni ichiga olib kiramiz. Mana. Xuddi shuna. Ctrl X, Ctrl V ishlaydi bu yerda. Ishlamaydi. Ishlaydi, ishlaydi. Ctrl X qilsa ham bo'ladi. Ctrl X, Ctrl V. P. P. Mana tagga o'radik. Endi saqlab Ctrl S ni bosib browserga o'tib, F5 ni bosaman. Endi biz xohlagan ko'rinishda chiqdi. Har qaysi alohida qatorda va oralarida masofa ham bor. Xo'p, bu P nimadan olingan? P bu paragraf so'zidan olingan. Tek paragraf mana shunaqa.
paragraf. Ya'ni ruschada abzats, o'zbekchada satr boshi. Keyin biz abtasiga e'tibor qilib ketishimiz kerak. Kommentariya mana yuqorida hozir men kommentariyaga olib ketdim. Kommentariya qilingan narsani browser hisoblamay o'tib ketadi bu narsani, o'qimay o'tib ketadi mana. Kommentariya qildim, bu browserda ko'rinmaydi. Lekin F12 ni bosib, mana elements ga o'tadigan bo'lsak, hozir bunda ham ko'rinmadi mana. Xo'p, endi hozir bu usulda yozish, ya'ni chatda kimdir yozdi. Qanaqa qilasiz kommentariya? Ha, kommentariya qilish uchun matn belgilanib, shu matn bo'lagi belgilanib, kontrol bilan shiftning yonidagi slash belgisi bor, so'roqni tagida. O'sha bosiladi. Kontrol slash. Kontrol slash, kontrol slash. Shu narsa kommentariya hisoblanadi. Endi har qanaqa hujjatda o'zini yozilish qoidalari bo'ladi. Masalan, ariza yozadigan odam ham to'g'ridan-to'g'ri arizani muddaosini yozmaydi, mag'zi ma'nosini yozmaydi. Bir savol. Ya, eshitamiz. Alo. Bizda o'xshamayapti, mana u ketma-ket tushmayapti. Nima? Abzats bo'yicha. Hozir kompyuterdan kirganmiz Zoom'ga? Aha. Siz saqladingizmi? Ctrl S ni bosib keyin tekshirdingizmi? To'xta. Aha, o'sha Ctrl S bosmadim. Ha, shundan demak. Nima deydi? Kompyuterdan kirsak, sizga biz qilayotgan ishimizni ko'rishni iloji bormi? Bor, bor. Ekranni ko'rsa bo'ladi. O'shani o'rgatib keting, aka. U uchun hozir men buni ko'rsata olmaymanda. Ko'rinmaydi Zoom'ni o'zini narsalari. Ha, ha, ha. Men organizatorlikni beraman, hostni beraman, keyin siz demonstratsiya degan joyi bor. Novaya demonstratsiya. Shuni bosasiz. Keyin ekran deydigan joyi bo'ladi, ekranni bosasiz. Sizda hozir zapret taqiqlangan. Aha, tushunarli. O'sha narsa telefonga o'xshaydimi? Telefondami? Hmm. Telefonda bilmayman, men telefondan ko'p ko'rmaganman Zoom'ga to'g'risi. Telefonda qiyin-ku. Telefonda ham bo'ladi. Xo'p. Endi mana masalan biz oddiy ko'rinishda yozib qo'ydik, lekin qonun-qoida yo'q, hech qanaqa sintaksis yo'q. Lekin HTML hujjatni ham o'zini sintaksislari, qonun-qoidalari bor, yozilish tartiblari bor. Bu qanday? Men tepa ekranni kattalashtirib oling, yana ikkita bo'lib qoldi, ikkiga bo'lindi ekran yana. Ha, videoni kimdir yoqib qo'ydimi deyman. Shu narsasi yomon ekan Zoom'da. Hozir. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh. HTML shablonni yaratib olamiz. HTML hujjatni shablonini. Buning uchun demak biz yozamiz HTML. HTML deb yozib, tabulyatsiyani bosamiz.
Sublime'ni o'zi tayyor ko'rinishda HTML sahifani strukturasini chiqaradi. Skeletini chiqaradi-ku. Ha, skeleti shu. Ko'rsatib, birma-bir to'xtalamiz, qaysi nimani bildirishiga. Eng birinchi turgan narsa bu HTML qaysi versiyasi ekanligini bildiradi. Doqtayib. Dur. Qanaqa qilas kommentariya bizda chiqmadi. Bir savolim bor edi. Xo'p. Eshitamiz. İnternet yaxshi emas shekilli. Savolim, qani men o'sha video chiqadimi? Video chiqarasizmi buni? Telegram tashlab qo'yasizmi? Gruppaga tashlanadi. Ha, MP4 bo'ladi, MP4. Qotib qolyapti, tovushinga aytyapman-da. Ha, bizada yaxshi, lekin internet. Internetingiz sal svyaz yomonroq menimcha. Videoda qotmaydi. Rahmat. Endi birma-bir to'xtalamiz. Mana doqtayib HTML bu, demak HTML qaysi versiyada yozilganini bildiradigan kod. Doqtayib bu HTML 5ligini bildiradi. Hozirgi versiyasi, HTML versiyasi bu HTML 5. Undan oldin HTML 4, 4.1, 4, keyin undan oldin ham HTML 4dan oldin HTML 3, shunaqa HTML 2. Demak bu qaysi, men kommentariyada yozib qo'yaman. Doqtayib HTML versiyasini bildiradi. HTML 5 versiyasi ekanini deb qo'yaylik shuni. Versiyasi ekanini bildiradi. Bu deklaratsiya, doqtayib deklaratsiyasi. Keyin HTML, mana HTML hujjat ochilishi. Keyin eng oxirida mana yopilishi. Hujjat mana bu joyda boshlandi, keyin yopildi. Juftdek. Ha, juftdek. HTML hujjatning ochilishini hujjatning boshlanishini deylik shuni. Boshlanishini bildiradi. Qiziq ko'rganlar bormi HTML kengaytmasi nimaligini? O'zingizga aytaman. Katta so'zni boshqa harflarda. Ha, nima deydi? Abbreviatura. Tarafsiz qilishgan. Qisqartma. Hypertext. Alohida yozamiz. Hypertext markup language gipermatnli markerlash tili chat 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 bizda chiqmadi qator bo'lib qator bo'lib chiqmagan bo'lsa tekshirib ko'ring balkim sizda saqlanib qilinmagandir mana bu dumaloqcha X bo'lishi kerak. Buni saqlash uchun Ctrl S ni bosasiz. Mana X bo'ldi. Gipermatnli markerlash tili. Lekin HTML bu dasturlash tili emas, bu shunchaki belgilash tili hisoblanadi. Ya'ni sahifada qaysi element, qaysi o'rinda, qaysi tartibda turishini belgilaydigan til. Lekin dasturlash tili emas. Demak, bu hujjat boshlanishi, head bo'limi. Bu head, bu tushunarli. Kalla. Bosh. Bosh. Ingliz tilidan bosh. Sahifaning bosh qismi. Sahifaning bosh qismi. Lekin head bo'limining ichida yozilgan narsalar bizlarga browserda ko'rinmaydi.
Ya'ni browserni mana bu asosiy content qismida ko'rinmaydi. Mana bu qismda u ko'rinmaydi. Head ga yozilgan narsalar. Head nechidan nima bo'lishi mumkin? Tepada ko'rinadi, shu menimcha. A, title nechiga yozilgan narsa tepada ko'rinadi. Meta taglar bo'ladi, link, shunga o'xshash narsalar ulanadi. Head bo'limining ichida. Aha, tushunarli. Hozir men title nechiga? Birinchi dars HTML asoslari deb yozadigan bo'lsam va saqlab browserga o'tib F5 ni bosadigan bo'lsam, mana bu joydagi yozuv o'zgarib qoladi. Shuni o'rniga link yozishimiz mumkin bo'ladimi? Shunaqangimi? Yo, bu yerga link yozib bo'lmaydi. Mana hozir misol uchun qarang, saytimizga misol birorta adres bilan kirish mumkin-ku, o'sha qanday demoq? Birorta adres bilan kirish mumkin? Ha, qidirsa chiqadiganmi? Savolga tushunmadim, to'g'risi. Masalan, kunuz desa yozganda chiqishini biz sahifaga qayerda yozamiz deyapsizmi? Demak, titlni yozdik. Titl bu HTML internet zamon mı var? Menimcha yo menda muammo. Normalmi? Titl bu sarlavha, sahifa sarlavhasi. Sahifa sarlavhasi. Titl bu mana shu yuqoridagi tabda ko'rinadi mana. Ana endi body ga o'tamiz. Mana head ochildi, head yopildi, keyin body. Body bu nomidan ham ma'lum, body ingliz tilidan tanasi. Sahifaning tana yoki content qismi. Aka, bizga o'sha title body degan narsalar chiqmadi. Siz HTML deb yozib tab tugmasini bosdingizmi? Mana HTML deb yozib tabulyatsiya tugmasini bosasiz. Bu chiqishi kerak. Tekshirib ko'ringchi, chiqdimi? Ha, okay, chiqdi. Sublime xatoligi bo'ldi. Xo'p, mana body tana qismi dedik. Ya'ni sahifaning content qismi. Biza ko'radigan hamma narsa body tagining ichida bo'ladi. Mana bu joyda ko'radigan qismimiz body ning ichida bo'ladi. Shuning uchun mana bu 4 ta p ni kommentariyadan hammasini body ning ichiga olib kirib qo'yamiz. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Shunchaki qog'ozbozlik uchun kerak. Endi mana body yopildi. Keyin HTML oxirida yopildi. Mana shu narsa HTML shablon hisoblanadi. Bizlar ko'rinadigan hamma narsani body tagini ichiga yozamiz. Content qismi body ning ichiga yoziladi. Xo'p. Endigi navbatda nimani ko'ramiz?
Bu narsalar tushuntirildi. Oldin HTML bilan ishlab ko'rganlar bormi? Qiziq, internetdan ko'rganmi, videolardan ko'rganmi? 9-sinfda o'qiganmiz informatikani. Ha, u HTML 4 o'tilgan unda. Ha, hozir yangimi, boshqachami? Ha, u boshqacha. Ha. Font tegilgan, tegi bor. Tegila esa kelyapti xolos-da. Ha. Frame mi, deframe mi, bir nima degan teglar bor. Xo'p. HTML teglarini men yozaman. Hozir bu qismini o'chiraman. Bu endi shart emas. Qanaqa HTML teglari bor? H1 dan H6 gacha bor. Bularni ko'ramiz. H1 dan H6 gacha. P tegimiz bor. A tegi bor. Strong tegi bor. Hozir bular nimaligini ko'ramiz. B tegi bor. Span bor. Div bor. U bor. I bor. Keyin EM degan tag bor, emphasize. Keyin cite. Sitata uchun. Case-lachi. Case? Case degan ham tag bormi? Ana divdagi ana qotildi. Case. Ismini nimani ekanmi? Switch case tag case mi? Case. Boshqa dasturlash tilini aytayotgan shekilli. Case, ha, CSS mi? Bu tegmas bu. CSS ko'rinishini dasturlash. Ko'rinishini yozish. U ham dasturlash tili emas, lekin u ham HTML ga o'xshab belgilash tili deyiladi. Razmetka. Xo'p, sayt. Chatda kimlar yozdi? Xo'sh. Juda kerak CSS. CSS siz bo'lmaydi. Sayt ga S tagi bor. Keyin ins tagi bor. Inserted. Keyin BR tagi bor. Hozir ro'yxat qilib chiqamiz. Keyin Q tagi bor. Keyin HR gir emas, HR. Small. Bunga mos big tagi ham bor, katta. Bir tartib ko'rib ketamiz. Keyin XMP degan tag bor. U ham kerak. Div, keyin pre. Ha, divni yozib ketdim, ha? Div, image bor, rasm qo'yadigan mening. Ha, uni keyinroq ko'ramiz, keyingi darsda ko'ramiz. Hozir CSS formli ha, to'g'ri. Yo'l degi bor. Yo'lni ham keyingi darsda ko'ramiz. Hozircha shularni ko'ramiz, nimaligini. Buni kommentariyaga olib qo'yaman. Yo'l ro'yxati. List. Xo'sh. Ro'yxat jadval. Table, to'g'ri. Hozircha mana shu ro'yxatdagi teglarni ko'ramiz, o'rganganimizcha. Form aytayotgan mana case bor, integer var, o'shalarni tutdim-da. Integer var. A, unaqa tushunchalar dasturlash tilida bo'ladi. HTML'da bo'lmaydi. Kommentariyaga qaysi qonopkada oldingiz? A, mana belgiladim. Shu matnni belgiladim. Keyin control degan qonopka bor. Ctrl. Control. Kichkina harflar yozing. Keyin slash tugmasini bosaman bitta. Slash o'ng tarafdagi kontrolni tepasida yoki shiftni chap tarafida, so'roqni tagida turibdi. So'roq belgisi slash. O'xshadim? O'xshadi, o'xshadi.
Xo'p, endi mana shu ketma-ketlikda ko'ramiz. H1 dan H6 gacha dedik. Men yozaman. H1 ochib yopaman va ichiga birinchi sarlavha. Birinchi darajali sarlavha deymiz. Birinchi darajali sarlavha. Ctrl C, Ctrl C to'g'riroq. Pastdan tashlayman. 6 ta bo'lsin, kopya. Hozir bu yerda nechta? 6 ta bo'ldi. Keyin 2 deymiz. 2. Bu 2-chi darajali sarlavha bo'ladi. Qanday 4 ta qilib oldingiz? Kopya qildim, kopya. Copy paste. Ha, kopya. Bo'ldi, bo'ldi. H3 keyin H4 mana H4. A bu 3-chi darajali. Bu 4-chi darajali. Bu 5-chi darajali. Bunimiz 6-chi darajali. H5. H5. Bunimiz H6. Bunimiz ham H6. Saqladik. Saqladik. Keyin brauzerga o'tib, mana tekshiramiz. Masshtab menda 150 qolib ketibdi. Men 100 ga qaytaraman. Mana 100% masshtab. Mana 1-chi darajali sarlavha. Keyingisi kichrayadi, 3-chisi undan ham kichik, 4-chisi undan ham kichik, 6-chisi eng kichiginasi. Hash bu qayerdan olingan desa, bu heading so'zidan olingan mana. Heading. Boshlang'ich sarlavhasi, boshlanishi degan ma'noni bildiradi. Boshi. Nimaga aynan daraja? Darajaning sababi mana hozir men ko'rsatadigan bo'lsam bu yerda bormikan unaqa? Hozir. Bitta saytga kiramiz mana. Bu joyda mana bu eng tepada turgani 1-chi darajali H1 da yozilgan. Eng pastda turgani. Keyingilari, undan keyingilari bu H2. H2 dan keyin mana bu HTML5 deganimiz bu H3 bo'lishi mumkin. Mana bu H2. Agar uni ichida yana bir bo'limi bo'lsa, u H3 da yoziladi. H3 ni ichida yana bo'lim bo'lsa, u H4 da yoziladi uni sarlavhasi. Undan ham kichik bo'ladigan bo'lsa, u H6. Shuning uchun ham 1-chi, 2-chi, 3-chi darajali deb ajratiladi. Bu hashtagi eng kattasi adashmasam 27 pikselmidi, hozir ko'ramiz. F12 ni bosib, uni o'lchamini ko'ramiz. Eng kattasini o'lchami? Bu yerda YM da beribdi. YM-imiz 16 bo'ladigan bo'lsa 32 piksel demak. Bunda ko'rsa bo'ladi. Watt font ham ko'rsatma. 32 piksel ekan demak. 2M'imiz 32 piksel bo'ladi. Bu narsalarni keyinroq ko'ramiz. H'ni ko'rdik, demak bu sarlavha heading so'zidan olingan ekan. Keyin A tagi bor. A harfini yozib, tabulyatsiya tugmasini bosdim. Keyin href degan yozuv chiqdi. Bu yozuv emas, atribut deyiladi. Ochuvchi tagni ichida yozilgan mana shu href bu atribut hisoblanadi. Href ga men yozaman. https ikkita nuqta slash slash sol uchun olcha uz. Shuni so'radim-da men. O'tib ketadigan qilib, olcha uz deb yozib, ichiga matn yozib qo'ymasak, u ko'rinmaydi. Nimani bosishni bilmaydi brauzer. Nima bosilsa, o'tishini bilmaydi. Shuning uchun ichiga narsa yozilishi shart. Olcha uz
saytiga o'tish. Kontrol S ni bosib sahifani yangilayman, keyin mana link ochiladi, havola. Mana HRF deyapsiz, HRF. Ha. Shundan keyin qo'shtirnoq, tengdan keyin qo'shtirnoq qo'yaylikmi? Yozish uchun qo'yish kerak, ha. Qonun qoida bo'yicha qo'yilishi kerak. Olcha o'zgut. Mana. O'zgartdim deyman, sayt. Boshqa boshqa sharoq ko'rinishga ketdi. Ha, o'zgar sayt. Bu A tegi. Endi keyingi ko'radigan tegimiz bu strong tegi. Strong. Strong nima degani? Strong kuchli, ya'ni ma'noni kuchaytirib beruvchi teg. Strong deb yozamiz. Va ichiga yozamiz. Matnni ma'no jihatidan kuchaytirib ko'rsatuvchi tek. Bu strong. Strong. Chiga yozib qo'yamiz. Control S. Shart emas. Bu ham shart emas. Endi brauzerni ochish kerak. Open in browser. Ikkinchi aytaman. Mana matnni ma'no jihatidan kuchaytirib ko'rsatuvchi tek strong. Mana. Qalin yozadi. Jirni. Oddiyga nisbatan qalinroq. Endi bunga mos B tegi bor. B. Matnni shunchaki qalin yozadigan tek bu B. Kavuşçuda yazıp koyalımız. Kaç sözde olingan ise bu bold sözde olingan. Tegi. Kontrol yaz. F5 mana. Matnni shunchaki qalin yozadigan tek bu B bold tegi. Strongdan farqi yo'q. Faqat ma'no jihatdan farqi bo'ladi. Browser B ni shunchaki dekoratsiya uchun deb tushunadi. A strongda bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir ma'no bildiradigan matnligini browser tushunadi. Bu B tegi. Keyingi ko'radiganimiz bu span tegi. Span. Kichkina kontentni o'rab turish uchun ishlatiladigan tek bu span. Span tegi. Bu shunchaki kichkina kontentni o'rab turadi. 2 ta 3 ta so'zdan iborat matn bo'lishi mumkin. Shunga o'xshash narsalarni o'rab turish uchun ishlatiladi faqat. F5 masalan mana kichkina kontentni o'rab turish uchun ishlatiladigan tek bu span. Endi bunga mos div tegi bor. Div. Bu ham qandaydir kontentni o'rab turadi. Bu kichkina bo'ladimi, katta bo'ladimi, farq yo'q. Div o'rab turish uchun ishlatiladi faqat. Kontentni o'rab turish
uchun ishlatiladi. Bu diftik. Spandan farqini hozir ko'ramiz. Saqlab F5 ni bosadigan bo'lsam, mana biz yozgan span shu qatorni o'zidan chiqayotgan edi. Div yangi qatordan chiqadi. Farqi shu. Demak, span bu ham o'rovchi, hech qanaqa ma'nosi yo'q, faqat o'rab turadi, birlashtirib turadi elementlarni. Ota vazifasini bajaradi. Farqi spanda ichida katta kontent joylashtira olmaymiz. Joylashtirsa bo'ladi, xatolik bermaydi, lekin mantiqi jihatdan noto'g'ri, semantik xatolik hisoblanadi. Va spanda yozilgan qatorni o'zidan chiqadi, span ichiga yozilgan narsa. A divda yangi qatordan chiqadi. Farqi shu. Endi div nimadan olingan? Div bu divide so'zidan olingan. Bo'laklash degan ma'noni bildiradi. Bo'laklash. Span spanning so'zidan olingan, lekin to'liq tarjimasini bilmayman buni. Nimadan ekani? Nima ekanligini? Keyin u tagi bor. U matnni tagiga chizish uchun ishlatiladi. Ishlatiladi bu u tagi. Mana. Ctrl S saqladim. F5 ni bosdim. Mana. Yaxshilab e'tibor qilamiz. Matnni tagiga chizish shu ishlatiladi. Tagiga chizdi, tag chiziq bilan chiqardi. Bu qaysi so'zdan olingan deydigan bo'lsak, bu ichkarida yozamiz. Underline tag chiziq so'zidan olingan u. Keyingi tagimiz bu i, i tagi. Wordda bor italic, ya'ni matnni og'ma yozadi. Matnni og'ma. Bu shunchaki stil uchun, shunchaki og'ma yozadi. Yozadi. I ichkarida yozib ketamiz ma'nosini. Demak, italic tagi. Saqlab tekshirib ko'ramiz. Mana matnni og'ma yozadi. Bu italik. Keyin YM tagi bor. YM bu ham matnni og'ma yozadi. Bu ham matnni og'ma yozadi. Mana bu joydan EM tag deb qo'yamiz. Natijani ko'rish shart emas, chunki I ni o'ziga o'xshab chiqaradi faqat. Farqi yo'q. Keyin uchinchisi bor, bu sayt tagi. Bu ham og'ma yozadi. Bu ham matnni og'ma ko'rinishda yozadi deb yozamiz. Bunimiz sayt tagi. Defis sayt. Endi bu sayt degani veb-sayt emas, bu sitata so'zidan olingan. Birovni birov kimdir birov gapirgan bo'lsa, shuni gapidan sitata keltirish uchun ishlatiladi. Ctrl S. Mana. Bu italik tagi, bu YM tagi, mana og'ma yozdi. Bu sayt tagi.
Endi. Xo'sh, davom qilamiz. S degi bor. Bu ustidan chizadi. S. Bu tek matnni ustidan deymizmi, yarim belidan deymizmi? Yarim belidan chizadi. Saqlab tekshirib ko'ramiz. Bu tek matnni yarim belidan chizadi. Mana. Xuddi shunga mos strike degan ham bor. Bu ham xuddi s nima qilsa, bu ham shunaqa qiladi. Strike. Ha, buni demak qo'lda yozamiz. Strike. Hozir. Buni ichkariga olib kiramiz. Bu bilan ishlamaymi? Nima deysiz? Tabga ishlamaydimi bu deyman? Yo'q, yo'q, chunki olib tashlangan, eskirgan tek bu. Ctrl S F5 mana. Strike tegi, S tegi bir xil vazifani bajaradi. Yarim belini chizadi. Xo'sh, davom qilamiz. Keyin tagidan chizadigan tek bor. Bu U ga o'xshab ketadi. Ins. Tagidan chizadigan tek bu ins tegi. Ya'ni inserted kiritilgan matn degan ma'noni bildiradi. Inserted kiritilgan. Ha, tagidan chizadi. Keyingimiz, keng ko'radigan tegimiz bu BR tegi. BR nimada ishlatiladi? Mana masalan, men bitta P ochdim. Uni ichiga mana P tegini ochib, ichiga yozaman Lorem. Lorem deb yozib, tabulyatsiyani bosaman. O'zi generatsiya qiladi matnni. Lorem ipsum dollar set amet consectetur bir nimalar. Keyin yana p tagini ochaman. Va yana lorem deb yozib tabulyatsiyani bosaman. Ikkita bo'ldi. Endi saqlab natijani tekshirib ko'ramiz. F5 ni bosdim. Mana ikkita. Birinchi p tagi va ikkinchi p tagi. Lekin orasida qanchadir ham buni masofa bor, ya'ni marjini bor. Men F12 ni bosib yana tekshirib ko'ramiz. Mana tepa pastdan bundan marjini bor, qizil bo'lib ko'rinyapti. Shuning uchun ham orasi ochiq. Endi men nima qilaman? Men birinchi P dagi yopuvchi tegni olib tashlayman. Qani. Keyin ikkinchi P dagi ochuvchi tegni olib tashlayman. Endi bu bitta p ni ichiga olingan bo'lib qoldi mana. P ochildi mana bu joyda, mana bu joyda yopildi. Birinchisini yopuvchisini, ikkinchisini ochuvchisini olib tashladim va saqlab
F5 ni bosadigan bo'lsam, endi bularning orasida hech qanaqa joy yo'q, chunki bitta element, bitta matn bo'lib qoldi. Endi men xohlayman, mana bu laborum degan joydan bu pastga tushsin. Ya'ni dizaynda shunaqa, shablonda shunaqa berilgan, biz o'zida chiqarishimiz uchun pastga tushirishimiz kerak. Bu uchun P dan foydalana olmaymiz. Demak, ko'rdikki, alohida bo'lib qoladi. Shunaqa holatlar uchun, dekoratsiya uchun ishlatiladigan tag bu BR tagi. Mana BR deb yozdim. Va tabni bosdim. Juft mass tag mana. Bu qayerdan olingan? Demak, BR tagi ma'nosi BR bu break. Ingliz tilida sinmoq, sindirmoq. Qatorni sindirib, keyingi qatorga tushirib yuboradi. Shu so'zdan olingan break. Mana bu ikkita harf. Endi mana BR ni ko'ramiz, natijani men saqladimmi? Men saqlamadimman. Ctrl S ni bosdim. Natijani ko'ramiz mana laborumdan keyin pastga tushdi. Lekin orada joy yo'q. Mana bu joyda. Matnni shunchaki keyingi qatorga tushirib yuborish vazifasini bajaradi. Dekoratsiya uchun. Keyingisi bu Q tagi. Men pastga yozaman. K deb yozdim. Keyin ichiga K tagi deb yozaman. Saqlab tekshiramiz. Mana qo'shtirnoq. O'zidan qo'shadi qo'shtirnoqni. Qaysi so'zdan olingan bu deydigan bo'lsak, K, ya'ni kvot. Kvot degani bu qo'shtirnoq. Endi Q tagini ko'rdik, keyin HR tagi bor. HR deb yozdim. Toqa kana bu? Ha, bu juftmas degan. Ingliz tilidan horizontal so'zdan olingan. Horizontal line. Ya'ni gorizontal chiziq HR. Achish kerak, nimaga men saqlamadim? Men saqlamadim. Ctrl S. Mana HR bitta chiziq. Xo'p, davom qilamiz. Small tagi bor. HTMLda. Small. Ingliz tilidan small kichkina. Kichik matn yozish uchun ishlatiladi bu small tagi. Saqlayman. Buni farqini ko'rishimiz uchun sal kattaroq matn yozishimiz kerak. P ochib ishlarim yozaman. Mana tepadagi matnimiz sal kattaroq, pastdagisi kichikroq. Kattalashtiraman yana. Ko'rinishi mana bu kattaroq, bu kichikroq.
Endi small ga mos big degi bor. Bu kattaroq matn yozadi. Control S. F5 mana. Big degi kattaroq matn yozadi. Bu odatiy mana odatiy matnga nisbatan kattaroq. Ha, o'zi bosh shunaqa bo'ladi. Zeriktik. Yo, hozir o'zi 3-ta 4-ta tek qoldi. Shuni ko'ramiz, keyin tugatib olaylik teglarni. Ha. Bosh shunaqa bo'ladi o'zi. Masalan, qiyinday tuyuladi, zerikarli deb tuyuladi, keyin CSS ga o'tgandan keyin ko'rinish dizayn qismiga o'tamiz, keyin qiziq bo'ladi narsa. Yo, yaxshi ketyapti hozir, zo'r. KMP'da geldik mi? Big XMP. XMP'ye geldik. Ha, XMP. Mana hozir men yozaman. Tag name deb yozaman. Tab'ni bosib, voy, tab ishlamaydi bunda. Xo'sh. Tag name deb yozib, ichiga bu tag name tagiga o'ralgan matn. Yozaman. Lekin tag name degan tag yo'q. Bunaqa tag yo'q. Control S ni bosib F5 ni bosadigan bo'lsam, mana bu tag name tagiga o'ralgan matn. Hozir men buni pastdan tushirib yozaman, mana bu joyga bir tashlab yuboraman bitta. Mana big dan keyin F5 ben saklamadım benimce. Saklamadım. Ctrl S. Yani bu tag name tagiga o'ralgan matn. Lekin tag name ochuvchi tagi ve tag name yopuvchi tagi ko'rinmadi. Nimaga ko'rinmadi? Nimaga bu o'zi yo'q tag bo'lsa ham bu ko'rinmadi? Sababi browser ochuvchi ve yopuvchi mana bu descriptor deyiladi. Mana shu belgilarning orasiga yozilgan narsani u ko'rmaydi. Browser uni tek deb tushunadi. Shu narsa ham browserda ko'rinishi uchun HMP deb yozib, buni demak ruchnoy yozamiz, qo'lda yozamiz. HMP va mana bu joydan HMP deb yozaman. XMP. Ctrl S. F5 ni bosadigan bo'lsam, mana kichiklashtirsam, mana tag name keyin mana tag name chiqdi. Buni shrifti ham boshqacharoq. Bu buning maqsadi nima? Buning maqsadi. Buning maqsadi misol uchun HTML haqida tushuntiradigan bironta sayt qilishingiz mumkin. Ha, ha, tushunali, tushunali. Taglarni ko'rsatadigan tag ekanda. Ha, ha. Shunaqa tushunsak bo'ladi. Ha, shunaqa tushunsa bo'ladi. Keyin XMP ketdi va oxirda pre tagi qoldi. Preni ko'ramiz. Men masalan, hozir P tagini ochsam va ichiga yozaman mana masalan, oltin olma duo ol nuqta keyin pastdan duo oltindan qimmat deb yozsam va Ctrl S ni bosib saqlab turib tekshiradigan bo'lsam ikkalasi ham bitta qatorda chiqib qoldi. Lekin men xohlayman xuddi men aytgandek ko'rinishda chiqishini xohlayman. Unaqa holatda bizlarga pre tag kerak bo'ladi. Ctrl S qilib turib F5 ni bosadigan bo'lsam, men aytgandek ko'rinishda chiqadi. Mana. Bu joydagi enter
Nima deydi? Mana bu joydagi enter. Hozir men buni olib tashlasam, keyin buni ham olib tashlasam, keyin buni ham olib tashlasam. Endi bu men saqlamadim. Control S. F5 mana oddiy ko'rinishda chiqadi. Demek bu pretegi yani formatı özgermeydigan formatını özgertirmeyi çıkaradigan tek hisoblanat. Bugünge şular ders boyunca savarla olsa berişleriz bugün. Ders boyunca buladı mı ya kurs boyunca buladı mı? Benim de savol vardı. Hop eşitemiz. HMP tegini yana bir tushuntirib olasizmi? Yaxshi tushunmadim. A. Vazifasi nima buni? Xo'sh. Hozir men mana masalan men mana bu joyga P deb yozaman. Mana. Keyin HMP ni olib tashlayman. Buni pastdan yozganimiz ma'qul. Eng pastdan yozamiz mana. Eng pastda mayli BR yana BR yana BR tashladim. Ora ochilsin, ochilsin. Hozirroq. Keyin H1 da yozaman. Hello world. Salom dunyo. World bo'lib qoldi. World. Salom dunyo deb yozdim. Endi buni natijasini ko'ramiz. F5 ni bosadigan bo'lsam, mana hello world yozuvi chiqdi. Lekin agar men hello world ni HMP tagini hozir buni qo'lda yoziladi. HMP tagiga o'rab yozadigan bo'lsam saqlab tekshiramiz. H1 bilan birgalikda oddiy ko'rinishda chiqaradi mana. Ichidagi hamma narsani matn qilib chiqaradi. Ha, tushundim. Yani kimda qanaqa savol bor? Menda savol bor edi. Eshitamiz. Hozir darslar necha soat o'tiladi? Dars davomiyligi qancha? 2 soat dars bo'ladi. Keyin plus yarim soat savol javob uchun. Menimcha yarim soat uncha savol javob bo'lmasa kerak. 2 yarim soat bo'ladi demak. Dars 2 soat bo'ladi. Yangi o'tiladigan narsalar 2 soat vaqt ajratiladi. Undan keyin yarim soat savol javob uchun. Hozir faqat biz shu HTML tugatamizmi, keyin undan keyin qaysinga o'tamiz? HTML bugun birinchi dars o'tdik. Keyingi dars ikkinchi dars bo'ladi. Ikkita dars HTML, undan keyin CSS boshlanadi. Ikkinchi darsdan 17-chi darsgacha CSS o'tiladi. CSSdan keyin SAS degan texnologiya bor, shuni ko'ramiz. Windows aktivatsiya qilinmagan bo'lsa, ko'p dasturlash muhitlari tushmayapti-da, shuni qanday aktivatsiya qilish mumkin? Endi bu chetroqdan savol bo'ldi, agar bilsangiz, oson bo'lsa aytaversiz. Aktivatsiya yo, Windows bilan men ishlab ko'rmaganman lekin. Bo'ldi. Ha, men harakat qilaman, videolarini topib tashlab berishga sizga. Oldin shu hozir o'z tanishtirib, o'z haqida ma'lumot berib dars tugatsangiz bo'ladi, menimcha qolganlar savol bo'lmas. Ha, ismim Og'abek, yoshim 21 da. Toshkent Davlat transport universiteti axborot texnologiyalari yo'nalishida 3-chi kursda o'qiyman. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tugatamizmi bugunga bo'lmasa? Savollar bo'lsa berishlaringiz mumkin bemalol.
Hal ders vaqti bor, yarim soat savol-javob uchun. Yo, savol yo'q, lekin o'sha oxiriga kelib sal tushunmay qoldim-da o'zi. Qaysi nimasini tushunmadingiz? Qayeriga? Oxiriga pokoleniyega kelibdi, o'sha sal tushunarsiz bo'lib ketdi. Ha, video saqlanib hozir guruhga tashlanadi, shundan qaytib ko'rib boshlatdim, Aha, ko'rasiz bo'ladi bu yerda. Hozir faqat front end o'rgatiladimi bunda, back end o'rgatilmaydimi menimcha? Yo, hozircha front end o'rgatiladi bu yerda, back end kursimiz ham bor. Bu yerda bitirganingizdan keyin back end ko'tsanglar bo'ladi, back endda Python o'tiladi Django bilan. Tushunarli, rahmat. Mhm. Dars uchun rahmat. Ancha tushuncha oldik. Yaxshi. Chatdan savol bor edi. O'zingiz mana shunaqa ishlab, mana qilib ko'rdingizmi, shunaqada? Dunyo bo'yicha qanaqadir saytida ishlab. Dunyo bo'yicha? Yo'q, dunyo bo'yicha emas, O'zbekiston bo'yicha ishlab ko'rdim. Boshida haligi kunuzni ochib tushuntirdingiz-ku, saytda strukturalar dedim, endi shunaqangi narsalarni tushuntirdingiz-ku. Shunda sayt har kuni o'zgaradi-da, shunga sizga o'xshagan dasturchilar yoki biz ham dasturlashni tugatsak, bizga o'xshagan dasturchilar har kuni o'sha ishni qilishadimi? Yo'q, uni nima deydi, avtomatlashtirib qo'yasiz. Admin qismi bo'ladi o'zi, adminni chas deydi uni. Bu adminga sayt boshqacha ko'rinadi. Sizga boshqacha ko'rinadi. Ha, u har yozib chiqmaydi hech qachon, hali biz yozib ko'rsatdik, o'zgartirdik, rasmlab qo'yishdi ham. Yo, mana masalan ko'rsatsam. Kiradi, misol uchun admin kiradi, u login parol bilan kirgan payti unga boshqa sahifa ochiladi. Boshqacha ko'rinishda ochiladi. Keyin misol uchun u yozuvning ustiga chiqonchani olib kelsa, ikkita oyna ko'rinishi mumkin. Misol uchun edit chiqishi mumkin. Editni bosadi, u iqtisodiyotni misol uchun sport ko'rsatib qo'yadi, bo'ldi, u shuni qiladi. Oddiy Word'dagi ishlarni bajarganda qay bajarib ketaverar ekan. Ha, unga Word'day bo'lib ko'rinadi. U xohlagan joyini o'zgartiradi. Keyin bazada o'zgarish bo'ladi, keyin u bizaga ko'rinadi, o'zgarish bo'ladi. Tushunarli. Kirib turib har safar P tagini yozib, uni ichiga matn yozib yoki B tagini yozib o'tirmaydi. Tayyor qilib qo'yilgan bo'ladi. Tushunarli. Windows aktivatsiya qilishini hozir gruppaga tashlab yuboraman deyishdi-ku, shuni o'zbekchasini topolmadim. Nega sizlar o'zbekchasini topolsalaring, tashlab yuboringlar. Oldindan rahmat. Hop, hop. Savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Yana. To'lov haqida, to'lovni 11-chi kuni qilamizmi? Yo'q, ungacha qilsanglar bo'ladi. Birinchi 10 kunlikda to'lov qilinishi kerak bo'ladi. Keyingi darsga o'tish. Ha, oxirgi muddat 11-da, shunaqami? Yo'q, 11-chi dars emas, kunlikda aytmoqchiman. Oxirgi esa 4-chi dars. Ha, 4-kunchida qilish kerakmi? 4-ta darsni ichida qilishingiz kerak, 10 kunda ichida. Hozir dars bir haftada 3 marta bo'ladimi? Ha, shunaqa. Ha. Shunaqa. Keyingi dars qachon bo'lish gruppada aytiladi o'zi? Keyingi dars bugun bugun payshanba bo'lsa, shanba kuni bo'ladi keyingi dars. Bizga uyga vazifa misol shu ko'rgan teglamizni boshqa to'y yozib chiqib, shunaqa narsalar qilamizmi endi? Vazifani beradi og'abek hozir. Aha. Shu berishsa, menimcha savollar qolmadi, shekil qolganlar mikrofon o'chib. Mana qaysi admin o'zgardi, gapirayotgan odam. Aha, men adminman hozir. Boya dars o'tgan odam boshqa edi. Aha, shunaqa. Agar savollar bo'lmasa, darsni tugatamiz. Vazifa beriladimi? Vazifa guruhga tashlanadi. Qopot. Yaxshi davomingiz, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Yaxshi davom edi. Xo'p, rahmat.